giyohlar bilan davolash maqsadida Urganch dehqon bozori oldida 9 qavatli binoning 1-chi qavatida giyohlar markazi barpo etildi. Bu yerdagi giyohlar markaziga turli xil kasalliklarni davolab, sizning sog'lig'ingizni tiklab, sog'lom hayot kechirishingiz uchun buyuk tabib Abu Ali ibn Sino bobomiz tavsiya qilgan turli xil giyohlar olib kelingan. Giyohlar iste'mol qilishingizda giyohlar markazining asoschisi, O'zbekiston Respublikasi Xalq tabobati assotsiatsiyasi rasmiy a'zosi, 19 yillik tajribaga ega malakali mutaxassis hamda tabib Jabbor Saidovdan mutlaqo bepul maslahat oling. Go'zal tishlar inson ko'rki. Sog'lom tishlargina inson husniga husn qo'sha oladi. Xiva tumani Doshoq qishlog'idagi oliy toifali shifokor stomatolog Doniyorbek Abdullayev Bobojon Denta klinikasida o'z faoliyatini olib bormoqda. Klinikada metal keramika, sirkonik keramika, implant tishlar, har xil turdagi protezlar, 10 xil turdan ortiq titan tishlarni og'riqsiz qo'yish va davolash xizmatlari yuqori darajada olib boriladi. Klinika bugungi zamon talablariga mos ravishda jihozlangan. Bu yerga kelgan mahalladagi mijozlar qo'l yengil shifokor Doniyor Abdullayevning arzon va sifatli xizmatidan mamnunlar. Stomatologiyada nogironlar va boquvchisini yo'qotgan oilalarga bepul xizmat ko'rsatiladi. Saxiy, muruvvatpesha stomatologga biz ham ishlaringiz rivojini bersin deymiz. Xonqa tumanida o'z obro'-e'tiboriga ega tadbirkor ayollarimiz ham talaygina, ayniqsa yoshlarni ish bilan ta'minlashda ham ular vatanimiz rivojiga munosib hissa qo'shib kelishmoqda. Dono tort nomi ostida tayyorlanuvchi pishiriqlar bilan tanilgan, doimo izlanishda bo'lgan opamiz ta'mi takrorlanmas shirinliklar bilan xurandalar ko'nglidan joy olgan. To'y, tug'ilgan kun marosimlarida esa mingdan ortiq turli xil tort pishiriqlarini xalqimiz dasturxoniga taqdim qilib kelmoqda. Bugun tadbirkor ayolimiz dono tort pishiriqlari sexining o'zida shirinliklardan tanovul qilish uchun maxsus joy ham tashkil qilib, xonqaliklarga mazali pishiriqlar torta qilib kelmoqdalar. Xiva buyum bozorida joylashgan Sonya go'zallik saloni ham xalq xizmatida bo'lib, sunnat to'ylarga sarpolar to'n, o'g'il-qizlar uchun tadbirlarga ham yonbog' to'nlar sotuvini tashkil qildi. U bundan tashqari bir qator yoshlarga hunar o'rgatib, ishli qildi. Qo'li gul qahramonimiz zamonaviy soch turmaklari bilan xotin-qizlar go'zalligiga go'zallik qo'shib kelayotgan Sonya saloni rahbari go'zallik salonlari o'rtasida o'tkazilgan ko'rik tanlovda faxrli o'rinni qo'lga kiritdi. Biz ham unga omad va zafarlar tilab qolamiz. Yurtimizda oltin kuz o'z saxovati bilan mehmon. Yurtimiz dehqonu fermerlarning yil davomida qilgan mehnatlari samarasi ko'zni quvontiradi. Xonqa tumanidagi Anvar Safiya fermer xo'jaligi dalalarida ham kuzgi hosillarni yig'ib terib olish ishlari avjida. Bahodir Sherov rahbarlik qilayotgan ushbu xo'jalik paxtachilik va g'allachilikka ixtisoslashgan bo'lib, har yili paxta va g'alla rejalarini o'z vaqtida ortig'i bilan bajarib kelmoqda. Xo'jalik paxtazorlarida ayni kunlarda 100 ga yaqin terimchilar yurtimiz xirmoniga o'z hissasini qo'shdi. Moqta mehnatkash mirishkorlar faoliyatiga biz ham rivojlar tilab qolamiz. Xonqaliklar azaldan dehqonchilik ilmini olganlardan. Domadurvadik qishlog'idagi Umarbek, Bog'ibek, Jonbek fermer xo'jaligi ham tumandagi ilg'or xo'jaliklardan biri. Joriy yilning o'zida fermer xo'jalik dalalaridan 333 tonna paxta hosili terib olindi. Fermer xo'jalik rahbari Umarbek aka yig'im terim ishlarida jonbozlik ko'rsatgan terimchilarga har bir kilogram terilgan paxta uchun 2000 so'mdan terim puli berishdan tashqari, ularni turli sovg'alar bilan rag'batlantirib ham kelmoqda. Mirishkor allaqachon xo'jalik yerlariga yil hosil uchun g'alla ekishni ham boshlab yuborgan. Yer bilan tilasha oladigan mirishkorga biz ham ulkan zafarlar tilab qolamiz. Mamlakatimiz iqtisodiyotini rivojlantirish yo'lida fidokorona mehnat qilayotgan fermerlarimiz talaygina. Ana shunday fermerlarimizdan biri Xonqalik Qudratbek Boboshonovdir. U kishi rahbarlik qilayotgan Bobo Xudoy bergan fermer xo'jaligi joriy yil 38 gektar yerga chigit qadagan bo'lib, shu kunlarda yetishtirilgan mo'l kol hosilni yig'ib terib olish ishlari amalga oshirilmoqda. Fermerga bu borada ko'plab terimchilar ko'makdosh bo'ldi. O'z vaqtida qilingan agrotexnik tadbirlar natijasida fermer paxta planlarini bajarib, yurtimiz xirmoniga 3 tonna oq oltin topshirdi. Qudratbek Bobojonov paxtachilik va g'allachilikdan tashqari bog'dorchilik bilan ham shug'ullanib, xalqimiz dasturxoniga shirin shakar mevalarini tortiq qilmoqda. Urganch tumanidagi rahmatli Safarboy aka tashkil qilgan Safarboy mirishkor fermer xo'jaligi dalalarida ham ishlar qizg'in. Yog'in sochinli kunlardan oldin paxtazorlardagi hosilni yig'ishda qo'sh qanot bo'ladigan terimchilar Ibrohim Sharipovdan minnatdorlar. Ular har kuni terim pullarini vaqtida olish bilan birga turli sovg'alarga ham ega bo'lishmoqda. Xo'jalik bugunga qadar 80 tonnadan ortiq paxta topshirib, yurtimiz paxta xirmonining yanada baland ko'tarilishiga munosib hissa qo'shdi. Tez kunlarda shartnoma rejalarini bajarish niyatidagi fermerga
muvaffaqiyatlar tilab qolamiz.